eşitken de tarifingiz ne? Ya Resulüm kurgum keladi. Tafaf kılıp davoningiz ne? Men kızingiz bulgum keladi. Fatima singari Rasulimning qizi bo'lsaydim onamiz Fatima singari Rasulimning qizi bo'lsaydim Qur'onni o'qib surayot olib savob ishlar izidan borib qalbga islom nurin solib Rasulimning qizi bo'lsaydim Qur'onni o'qib surayot olib savob ishlar izidan borib qalbga islom Rasulimning qizi bo'lsaydim